Uzmarketda 0 dan 1000 dollargacha qisqa vaqt oralig'ida qanday qilib daromad qilsa bo'ladi? Bugungi videoda aynan mana shu savollarga javob beraman. Men o'zi kimman? Nimaga aynan marketplace'larda savdo qilish kerak? Uzmarketda savdo qilish uchun qayerdan tovar olamiz? Xitoyning top 3 ta marketplace'lari. Uzmarketda savdo qilishga hali kech emasmi? Savdoni oshirish va daromad qilish. Uzmarketga kirib savdo qilishgacha etaplar. Avvalambor assalomu alaykum. Men Sanjarbek Sayfiddinov. Xitoy bo'yicha 5 yillik tajribaga ega ekspert. Hozirgi paytda Uzmarketda 3 yildan beri savdo qilib kelyapman va shu savdo strategiyamni o'z o'quvchilarimga bio uzum kursimda o'rgatib kelyapman. Men asosan oldingi paytlari Xitoy bozori bilan ishlaganman va Xitoydan olib kelib Instagram, OLX va Telegram platformalarida yoki qanaqadir saytlarda savdo qilib sotib kelganman. Keyinchalik Uzmarket bizga ochib O'zbekistonga kirib kelgandan keyin men Uzmarketda savdo qilishga qaror qilganman va bunga bir necha sabablar bo'lgan va o'sha sabablarni inobatga olgan holatda men Uzmarketda o'z savdoni boshlaganman. Hozirgi paytda esa 3 ta marketplace'da aktiv holatda top seller darajasida savdo qilib kelyapman va men shu savdo strategiyamni o'z o'quvchilarimga ulashib kelyapman. Hozirgi paytda Uzmarketda 10 dan ziyod do'konim bor. Nimaga aynan men Uzmarketni tanlaganman? Chunki oldin men savdo qilgan vaqtlarimda Instagram, Telegram yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarda juda qiynalganman sotishga, yetkazib berishga yoki pul oldi berdisi bilan qiynalganman. Keyin qanaqadir reklama, target shunaqa narsalarga pul sarflab tovar sotishga majbur bo'lganman. Uzmarket kirib kelishi bilan o'zining reklamasi bilan kirib kelgan, o'zini tayyor mijozlar oqimi bilan kirib kelgan. Misol uchun birinchi yil uncha mijozlar oqimi bo'lmagan, mijozlarni yig'ib, keyinchalik sellerlarni o'ziga jalb qilib, sotuvni yaxshigina ko'tarib bergan va o'sha vaqtda men kirganman. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam hozirgi paytda sizga tavsiya qilishim nima uchun Uzmarketda savdo qilish kerak degan savolga javob beradigan bo'lsam, hozirgi paytda tayyor mijozlar o'ljasi bor sizda. Ya'ni siz tayyor tovaringizni olasiz-da, mijozlar qo'liga berasiz. O'shaning uchun asosan marketplace'da savdo qilishni tavsiya qilaman. Agarda siz offline do'konda ishlamoqchi bo'lsangiz yoki offline do'kon ochmoqchi bo'lsangiz, ko'chadan o'tga kamida 500 dollar yoki 1000 dollar atrofida arenda ketadi va o'tdagi do'koningizni kamida 20 ming dollarlik tovar bilan to'ldirishingiz kerak. Va unga mijoz jalb qilish uchun target, boshqa reklamalar qilib, ko'chaga bannerlar qo'yib, ancha mehnatingizni olib qo'yadi va o'tga ishlash uchun ishchi olishingiz kerak, oylik yo boshqa. Buni hisob kitob qiladigan bo'lsangiz 20 ming, 25 ming atrofida pul kerak bo'ladi. Lekin hozirgi paytda esa Uzmarketda arzimagan pul bilan savdo qilsa ham bo'ladi. 100 dollar bilan boshlagan o'quvchilarim bor, 1000 dollar bilan boshlagan o'quvchilarim bor, 500 dollar bilan boshlagan o'quvchilarim bor. Hattoki 500 ming so'm bilan Uzmarketda o'z savdosini boshlagan o'quvchilarim ham bor. Bu degani nima degani? Ya'ni siz 20 ming dollarni oldida mana 500 dollarni orasidagi farq juda katta. Siz hech qachon 500 dollar pulingiz bilan ko'chada qanaqadir biznes boshlay olmaysiz. Faqatgina marketplace'larda mana shu minimum summangiz bilan qanaqadir katta biznesmen bo'lish imkoniyatingiz bor degani. Endi Uzmarket bo'yicha qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, hozirgi paytda Uzmarket platformasidan 10 milliondan oshiq mijozlar foydalanib kelyapti va 15 mingtaga yaqin sotuvchilar bor. Bundan atiga 5 mingtasi aktiv bo'ladi. Ya'ni 10 mingtasi bu prosta sotuvchilik ro'yxatidan o'tgan yoki qanaqadir do'kon ochib qo'ygan, bir ikkita tovar topshirib qo'ygan sotuvchilar. Bu asosiy top sellerlar 5 mingta ham chiqmaydi. 1000 ta, 2000 ta atrofida bo'ladi. Endi konferensiyani olganda sizga 10 millionta aholini orasida 5 mingta sotuvchi hech qancha sotuvchi emas degani. Hali konkurensiya juda katta emas. Bemalol kirib savdo qilish imkoniyatingiz bor. Chunki 5 mingta sotuvchiga 10 millionta mijoz to'g'ri kelyapti. Endi Uzmarketda qanday qilib savdo qilsam bo'ladi degan savol tug'ilishi mumkin. Ya'ni qanaqa etaplardan o'tishimiz kerak? Birinchi navbatda biz Uzmarketda savdo qilishimiz uchun o'zimizda tadbirkorlik faoliyati bo'lishi kerak. Endi tadbirkorlik faoliyatini oladigan bo'lsak, MCJ, YATT va o'z-o'zini bankingan shaklda bemalol biz ro'yxatdan o'tib Uzmarketda o'z savdoyimizni boshlasak bo'ladi. Men tavsiya qilgan bo'lardimki, YATT faoliyat turidan foydalangan holatda Uzmarketda savdo boshlasangiz manfaatli bo'ladi. Ya'ni ancha arzonchada, ancha yengil bo'ladi. Keyingi bosqichimiz esa Uzmarketdan ro'yxatdan o'tish va Uzmarketni komissiyaner qilish bo'limlari. Keyingisi esa do'kon yaratish. Do'kon yaratganimizdan keyin biz tovar kartochkasini yaratamiz. Kartochka yaratgandan keyin yuk xati olib o'z tovarlarimizni uzum omboriga yetkazib beramiz. Yetkazib bergandan keyin u tovarlarimiz sekin-astalik bilan sotuvga chiqishni boshlaydi va biz o'z savdoyimizni boshlab olamiz. Ketma-ketlikni olganda juda oson etaplardan o'tamiz. Ya'ni bu narsalar uzog'i olsa bir hafta vaqtingizni oladi. YATT ochish va hisob raqam olish, elektron raqamli pulchilar maksimum borsa 2 kun vaqtingizni oladi. Ya'ni siz bemalol bir haftaning o'zida barcha hujjat ishlarini tugatib
bir haftani o'zida tovar kartochkasini yaratib Uzun marketda savdoga chiqarish imkoniyatingiz ham bor. Bu faqat o'zingizning mehnatingizdan kelib chiqqan holatda. Uzun market uchun qayerdan tovar olamiz degan savol tug'ilishi mumkin. Misol uchun biz Uzun marketda savdo qiladigan bo'lsak, ayrim insonlarda tayyor tovar bor, ayrim insonlarning ishlab chiqarishi bor, ayrim insonlarning qanaqadir ko'chada tanishlari bor. Ayrimlar bo'lsa O'zbekiston bozori bilan ishlaydi, ayrimlar esa Xitoy bozori bilan ishlaydi. Misol uchun men o'zimdan misol keltiradigan bo'lsam, men asosan Xitoy bozori bilan ishlayman. Hozirgi paytda yaqinda 6 yil bo'ladi, ya'ni Xitoy bozori bilan ishlayotganimga. Endi o'ylab qaraganda, birinchi Uzun market kirib kelganda ko'pchilik O'zbekiston bozori bilan ishlagan. Ya'ni O'zbekiston bozori degani nima degani? Biz optimchilardan olib Uzun marketga joylab sotganmiz. Endilikda esa konkurensiya sal kattalashgani, keyin tovar assortimentlari sal ko'proq kirgani uchun optimchidan olib biz Uzun marketga tovar qo'yadigan bo'lsak, uncha katta foyda qolmaydi. Faqatgina Xitoydan olib kelib tovar sotadigan bo'lsak, kamida 1 ga 1 foyda qoladigan tartibda sotsak bo'ladi. Misol uchun men asosan 1 ga 3 barobar, 1 ga 10 barobar eng maksimum sotganim 1 ga 10 barobar narx qo'yib sotganman. Ya'ni Xitoydagi o'sha tovar juda arzon bo'lgan, bizning O'zbekiston bozorida o'sha tovar bo'lmagan, Uzun marketda umuman konkurensiya bo'lmagan, faqatgina men bo'lganman va 1 ga 60 barobar qo'yib sotganman. Lekin 1 ga 60 barobar juda ko'p, bu qanaqasiga odamlar olishi mumkin deydigan bo'lsangiz, bizning O'zbekiston bozori bilan Xitoy bozorini solishtirganda Xitoy bozoridagi tovarlar juda ham arzon. Ya'ni men juda ham arzon narxga olganman. O'zbekiston bozoriga o'sha 60 barobar deb qo'ygan narxim ham O'zbekiston bozoriga nisbatan olganda arzon narx ko'ringan ko'zga, chunki men Xitoy bozoridan juda kopeyka narx olib kelganman. O'zbekiston bozoriga to'g'ri kelgan o'sha narx. Hozirgi paytda ham misol uchun 1 ga 3 barobar va 1 ga 10 barobar tartibda sotadigan tovarlar yetarlicha ko'p. Endi Xitoy bilan ishlashda ham qanaqa tartib intizomlari bor? Biz misol uchun Xitoydan tovar zakaz qiladigan bo'lsak, juda arzon narxlarda zakaz qilamiz. Lekin bitta no tomoni bor. Arzon narxda zakaz qildingiz deylik. Zakaz qilgandan keyin O'zbekistonga yetib kelishi ba'zida tovardan 3 barobar, 4 barobar, 5 barobar kargosi qimmatlashib ketadi. Ya'ni bizda mana shu kargo muammosi ham bor. Endi har kimda o'zida yarasha kargosi bor. Misol uchun men $1.5 kargolardan foydalanib kelyapman hozirgi paytda va mana shu kargolar bilan birgalikda hamkorlikda ishlab kelaman. Har bitta tovarimni o'sha kargolar orqali olib kelaman. Tan narxim ham arzon tushadi, kargo pulim ham arzon tushadi va zavod bilan kelishilgan holatda juda arzon narxlarda olib kelib, Uzun marketda bemalol katta foydalar bilan narsa sotib kelyapman. Va Xitoydan tashqari hozirgi paytda ham bemalol Uzun marketda O'zbekiston bozori bilan ishlasangiz ham bo'ladi. Buni kech bo'ldi degan joyi yo'q. Bemalol hozir ham o'quvchilarim O'zbekiston optimchilaridan tovar olib Uzun marketda bemalol sotib kelishyapti. Faqat Xitoyga nisbatan juda katta foyda qolmaydi, lekin bemalol savdo qilsa ham bo'ladi. Endi Xitoyning top 3 ta marketplacelari haqida gapiradigan bo'lsam, Xitoyda asosan men biladigan va men ishlatadigan, aktiv holatda ishlatadigan 3 ta marketplaceim bor. Birinchisi misol uchun Taobao, ikkinchisi Pinduoduo va uchinchisi 1688. Bular bir-biridan qanaqa farq qiladi? Misol uchun hozirgi paytda Taobao platformasidan umuman foydalanmayman. Boshidan shu birinchi, ikkinchi yil kirganda Xitoy bozoriga o'sha vaqtda foydalangan edim. Hozirgi paytda asosan 1688 va Pinduoduo. Endi savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun Taobao platformasidan foydalanmaysiz deyishingiz mumkin. Taobao platformasi hozirgi paytda 1688 va Pinduoduoga nisbatan tovar narxi juda ham qimmat. Lekin Taobaoda bitta zo'r tomoni bor. Xohlagan assortimentingizni topsangiz bo'ladi. Ya'ni assortimentlar juda cheksiz. Biz Taobaodan olib Uzun marketda hozirgi paytda uncha sotib ko'p foyda ola olmaymiz. Lekin asosan 1688 va Pinduoduo ilovasidan zakaz qilib sotadigan bo'lsak, bizga yaxshiroq foyda qoladi. Lekin men mana shu 1688 va Pinduoduo orasida ham 1688 ni ko'proq ustun qo'yaman Pinduoduoga nisbatan. Chunki Pinduoduo sal murakkabroq sayt, keyin bizning tilga sal to'g'rilanmagan va sal ishonchsiz deyishim qasdir ma'noda to'g'ri. Chunki nima deyishim mumkin, agarda men qanaqadir Xitoydan tovar zakaz qiladigan bo'lsam, brak holatda keladi yoki har xil rang jo'natib kelishi mumkin yoki qanaqadir tartibda ichida kamyob tovar bo'lishi mumkin. Ya'ni soni kam chiqsa, agar 1688 dan zakaz qiladigan bo'lsam, men mana shu muammolarga bittada yechim topaman. Agarda kam kelsa yoki brak holatda kelsa, men 1688 dan talab qilgan holatda o'sha tovarning pulini qaytarib olsam bo'ladi. Lekin Pinduoduo ilovasidan sal pul qaytarib olish murakkabroq bo'ladi, ya'ni qaytarib bermaydi ko'pincha. 1688 da bu narsa kafolatlangan, ya'ni tovaringiz brak bo'ladimi, kam keladimi yoki boshqa rang keladimi, bularga albatta yechim qilib beradi. O'shaning uchun men hozirda tavsiya qilaman, faqat 1688 yoki Pinduoduo ilovasidan foydalanishingizni tavsiya qilaman. Savdoni oshirish va daromad qilish. Biz qanday qilib savdoimizni oshirsak bo'ladi? Agarda siz Uzun marketda savdo qilayotgan bo'lsangiz, buning bir necha etaplari bor. Agarda siz Uzun marketda savdo qilmaydigan bo'lsangiz, savdoni oshirish uchun qanaqadir offline do'koningiz bo'lsa, Uzun marketga yoki Yandex market yoki Balbersga kirishingizni tavsiya qilaman, chunki bu yerda savdongiz
u do'koningizga nisbatan ancha o'sadi. Hozir u do'koningizda 1x daromad qilmoqchi bo'lsangiz, kamida bu 4x yoki 10x daromad qilishingiz mumkin. Nimadan kelib chiqib aytolmayman buni. Misol uchun siz o'sha do'koningizda savdo qilayotgan bo'lsangiz, faqat o'sha mahallangizga sotasiz. Uzum marketi esa butun respublika bo'yicha 12 ta viloyat bo'yicha bemalol sotasiz. Ya'ni hozirgi paytda Uzum marketdan xabaringiz bor. 12 ta viloyat bo'yicha har bitta tuman qishloqlarigacha PVZ punktlari yetib borgan. Hozirda qishloqda yashaydigan insonlar ham, chekka joyda yashaydigan insonlar ham bemalol Uzum marketga kirib xohlagan tovarini zakaz qilyapti. O'shaning uchun men nima qilgan bo'lardim? Agar offlayn do'koningiz bo'lsa, Uzum marketga kirib savdo qilishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Endi Uzum marketda savdo qilib, savdosi yurmayotgan insonlar ham yetarlicha ko'p, savdosi o'xshamayotgan insonlar ham yetarlicha ko'p. Bu endi savdosi o'xshamayotgan joyini aytadigan bo'lsam, asosan tovar muammosi bo'ladi. Ya'ni noto'g'ri tovar bilan kirgan, bozorni analiz qilmagan yoki tovarni qimmatroq narxga olib kelib qo'yganda, Uzum marketga qaraganda u narxlar juda ham qimmat narx. Uzum marketda u narxdan ancha arzonga sotishyapti. Mana shunaqa muammolar bilan kirgan bo'lsa, hattoki mana shu savdosi tushib qolishiga, nolga yoki minusga kirishiga ham olib kelishi mumkin. O'shaning uchun savdoni oshirish uchun avvalo bozorni analiz qilishga yaxshiroq, iloji bo'lsa bozorda yo'q tovar bilan kirish kerak va asosiy fokusni sotuvga qaratish kerak, reytingga qaratish kerak, do'kon avatariga qaratish kerak, kachka sifatiga qaratish kerak. Agarda Uzum marketda savdo qiladigansiz, mana shularga yechim topadigan bo'lsangiz, sizni savdoingiz parallelni o'sib ketaveradi. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, Uzum marketda savdo qilishga hali kech emas. Bu savolga javob beradigan bo'lsam, boya aytganimdek, Uzum marketda hozirgi paytda 10 milliondan oshiq mijoz auditoriyasi foydalanib kelyapti va 15 mingtaga yaqin sotuvchi bo'ladigan bo'lsa, bundoq konferensiya qilib oladigan bo'lsangiz, hali bu mijozlarga yetarlicha sotuvchilar yig'ilmagan. Endi Uzum marketda ko'pchilik nima deb o'ylashadi? Ya'ni uje konkurensiya juda kuchli, uje kirib bo'lmaydi yoki mana bunaqa muammolar bor. Yo'q o'rtoqlar, hali kech emas. Bemalol Uzum marketda o'z savdoingizni boshlasangiz bo'ladi. Uzumda savdo qilish orqali 0 dan 1000 dollargacha topish uchun kursda o'qish shartmi? Yo'q, albatta, kursda o'qish shart emas, lekin baribir qachondir mana shu kursda o'qishingizga sabab bo'ladi. Hozirgi paytda meni oldimga bir necha insonlar kelgan, YouTubedan ko'rgan yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlardan yoki qanaqa tanish bilishdan o'rganib turib, Uzum marketda savdoga kirgan va kirgandan keyin ko'pchiligi minusga kirib qolgan, ko'pchiligi savdom yurmayapti, savdo bo'lmayapti, nol holatdaman deb ko'pchilik insonlar kelgan. Ya'ni bu yerda nima muammo bo'lyapti? Kursda o'qimasdan turib savdoga kirishgan, bu yerda ham noto'g'ri tovar analiz qilib, pul tikib pulini yo'qotgan, vaqtini sarflagan, misol uchun 6 oylab, 7 oylab savdodan umid qilib, shuncha vaqtini sarflab, lekin baribir kelib o'qishyapti va Xudoga shukr, hozirgi paytda o'sha insonlarning savdosi bir necha barobarga ko'tarildi. Minusda kelgan insonlar savdosi plusga oshib ketdi va hozirgi paytda bemalol savdo qilsa bo'ladi, lekin siz men tavsiya qilgan bo'lardim, iloji bo'lsa tajriba va bilim bilan Uzum marketga kirishingizni albatta tavsiya qilaman. O'zingizda bilim bo'lmaydigan bo'lsa, qanaqadir bilimli insonning qo'lida o'rganib yoki qanaqadir tanishingiz bilan birga ishlab bilim orttirishingiz mumkin. Agarda unaqa tanishingiz bo'lmaydigan bo'lsa, tavsiya qilgan bo'lardim, kurs olib bo'lsa ham o'qishingizni. Chunki kursga arzimagan pul to'laysiz, lekin uni bemalol oqlab chiqasiz. Agarda siz kurs o'qimaydigan bo'lsangiz, bu kursga to'lanadigan pulingiz bir necha barobar bo'lib minusga kirib ketishi ham mumkin. O'shaning uchun men sizga hozirgi paytda bio uzum kursini tavsiya qilishim mumkin. Bio uzum kursini kimlar uchun? Talaba, uy bekasi, davlat ishida ishlaydiganlar yoki chet davlatlarda ishlaydigan insonlar uchun albatta bu to'g'ri keladi. Chunki Uzum market bu passiv daromad manbai hisoblanadi. Passiv daromad degani o'zi nima degani? Misol uchun ayrimlar passiv daromad haqida tushunmas ekanda, ya'ni pul sekin keladigan tochka deb tushunar ekan. Passiv daromad degani, ya'ni biz mehnat qilmasak ham, og'ir mehnat qilmasak ham, harakatlanmasak ham pul keladi degan ma'noni beradi. Ya'ni Uzum market xuddi shunaqa platforma hisoblanadi. Siz birinchida boshida bitta mehnat qilib qo'yasiz, keyin bemalol ostatka bilan ishlab, uyingizda dam olib yoki boshqa davlatlarga chiqib kelib yoki qanaqadir sayohatlarda yursangiz ham bemalol savdo bo'ladigan savdo majmuasi hisoblanadi. O'shaning uchun Uzum marketda savdo qilish barcha insonlarga to'g'ri keladi. Endi kursim haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, kursimda onlayn va offlayn tariflarim bor. Offlayn tarifim Toshkent shahrida bo'lib o'tadi va Toshkent shahrida kelib bemalol o'qisangiz bo'ladi. Bu 1 oylik mo'ljallangan, savdo qilishingizga kafolat 100% bor. Agarda savdo qila olmasangiz, misol uchun savdoga chiqara olmasak, biz sizga 100% o'sha to'lagan pulingizni qaytarib beramiz. Endi siz viloyatda bo'lishingiz mumkin yoki offlayn kelib o'qishga sharoitingiz bo'lmaydigan bo'lsa, biz
onlayn kursni ham tashkillashtirganmiz. Onlayn kursimiz 3 ta tarifdan iborat. Standart, premium va VIP tariflardan iborat. Endi tariflardan qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam sizga, endi birinchi standart tarifimizdan boshlaydigan bo'lsam, Xitoyning optim saytlaridan zakaz qilish, dona va optim uchun $6 kargolar, minimal xarajat bilan maksimal foyda olish yo'llari, O'zbekiston optimchilari bilan ishlash va 20 ta ishonchli eng arzon optimchilar Telegram kanallari va kontaktlari, uzumda daromadimiz va buxgalteriya, to'liq yozib olingan onlayn darslar, kurator nazorati, kurs yakunlangandan keyin 3 oylik qo'llab-quvvatlash va ikkinchi tarafga o'tadigan bo'lsak, bu premium tarifimiz hisoblanadi. Premium tarifimiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, Xitoyning optim saytlaridan zakaz qilish, dona va optim uchun $3 kargolar, minimal xarajat bilan maksimal foyda olish, O'zbekiston optimchilari bilan ishlash, ishonchli eng arzon 30 ta optimchilar Telegram kanali va kontaktlari, to'liq yozib olingan onlayn darslar, video darslarga 6 oy dostуп, buxgalteriya hisobotlari, kurator nazorati, kurs yakunlangandan keyin 5 oy qo'llab-quvvatlash. Kurs davomida shaxsan men bilan 2 ta onlayn Zoomda chat va oxirgisi PDF shaklida sertifikat. Eng asosiysi, eng bombasi va eng odamlarga yoqadigan VIP tarifimiz. VIP tarifimizdan boshlaydigan bo'lsak, Xitoyning optim saytlaridan zakaz qilish, dona va optim uchun $1,5 dan boshlanadigan kargo va logistikalar, minimal xarajat bilan maksimal foyda olish yo'llari, O'zbekiston optimchilari bilan ishlash va eng ishonchli arzon 50 ta optimchilar Telegram kanali va kontaktlari, to'liq yozib olingan darslar, video darslarga 12 oy dostуп, o'quvchilar bilan birgalikda bozorga borib tovar analiz qilib tovar sotib olish, 1 oylik buxgalteriya hisobotlarini shakllantirish, kurator nazorati, kurs yakunlangandan keyin 7 oy qo'llab-quvvatlash, uzumdagi sof foydani hisoblash, komissiya va boshqa xarajatlarni Excelda shakllantirish, YTTdan 1 yilgacha foydalanish imkoniyati, ya'ni shaxsan o'zim YTTmdan 1 yilgacha foydalanish imkoniyati. Soliqsiz, ya'ni siz soliq to'lamasdan 2 oy bemalol YTTmdan foydalanib yursangiz bo'ladi. Shaxsan men bilan 5 ta onlayn Zoomda chat va bitiruv kechasi va sertifikat. Hozirda bio uzun kursimga qabul ochib, agarda sizga bio uzun kursim qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi QR kodni skaner qilib, yana ham batafsilroq ma'lumot olsangiz bo'ladi.